Ey Sinfdoshlar, mana 20 yil deganda sizlarni ko'rib juda ham qo'rqib ketyapman, to'g'risi. Nima bo'ldi sizlarga? Ha, Obid, bizni ko'rinishimizga e'tibor berma. Чистый asal hech qachon aynimaydi. Olinglar. Чё-то sizlardan asalda emas, piyaz murabba hidi kelyapti-da. Oldik. Ayol boshimiz bilan o'tirishga bizlar keldik. Nima, bironta o'g'il bola sinfdoshimiz kelmadi? A, chunki sizlar xotindan yo'q-da. Ya, astrahkini o'tgan safargidek protez ishing chiqib ketadi. Obid, bosh og'riyapti, bor, achchiqqina ko'k choy damlab kel. Hozir, yana hozir damlab kelaman. Ha, endi yoshrog'imiz sensan-da. Bitta zubaytga ham qo'shib yubar. Xo'p, e. Obid, keyin tez kel, oyoq to'qalaysan. E, qizlar, meni просто ko'rinishim yosh. Atak sizlar sinfdoshlaringmi? Toza etib o'g'il qilyapmanglar. Har sinfdoshlar bilan ko'rishganimda yosh ko'rinishda azobini tortaman-da. E, sinfdoshlar yoshlikdagi o'yinlarni o'ynab, bir bolalikni eslaylik. Давай, давай, men chachlangdan tortaman, sizlar meni quvasizlar. Mana. Ha, og'zingdan qoning kelgur, ha, o'zginangni jegura. E, o'zingda bas, qarg'ash emas, quvish kerak. Ha, meni tizzam tuzi borda. Xavotir olma, qarg'ishim menda oldi yetib boradi. E, boshqa o'yin o'ynaymiz. Oq terakmi, ko'k terak? Bizdan sizga kim kerak? Nazi kerak, Nazi, Nazi. E, Obid, o'zing kebab ket. Sharmanda qilma. Dugon давление m borda, issiqda yursam miyam palag'da bo'lib qoladi. E, hammamiz asalmiz deysa, hammang чисто kasal-ku. Buni mo'minchalar qarasin, hammasi inamdan qari qolibdi. Obid, maktab payti esingdami? Tizzamizga boshingni qo'yib, chuchmomaday chiroyimizga termilib o'tirarding. Ha, endi u paytlar bir qoshiq suv bilan jutqidek chip chiroyli qiz edilar-da. Xola, sen shu paytlarni bir eslaymiz? E, давай, давай. Qarang.